Chunki Xorazm nodir kuy qo'shiqlari, lapar, yalla o'lanlari, xilma-xil dostonlari, raqslari hamda milliy musiqa merosining oliy ko'rinishi bo'lmoq, maqomlarning tarkibiy tuzilishi, ijro an'analari bilan o'ziga xos va takrorlanmasdir. Bu yerda tug'ilib o'sgan iste'dodli xonanda va sozandalarning bari el ichida mashhur. Xorazmning boy musiqiy madaniyati haqida ko'plab tarixshunos, o'lkashunoslarning tadqiqotlarida qimmatli ma'lumotlar keltiriladi. Respublika yoshlar ovozi tanlovi bu diyorning abadiy ovoziga aylangan san'atkorlarning ijodini davom ettirayotgan yigit-qizlarni kashf etib kelmoqda. Ma'lum bo'lganidek, bizning navbatdagi manzilimiz Urganch tumanidagi 2-sektor hududi bo'ldi. Yoshlar ovozi tanlovining 3-chi mavsumi Ko'hna zaminning har bir mahallasida jonli ijroda mahoratli bo'lgan yoshlarni tanitmoqda. Biz namunaviy tanlagan ushbu manzil 18-chi sonli bolalar musiqa va san'at maktabi. Turkmanlar mahallasidagi 2-chi sektorda tashkiliy jarayonlarga jiddiy tayyorgarlik ko'rilganligi obyektivimizda muhrlangan tasvirlardan ma'lum. 2-chi sektor hududida 20 ta mahallalar joylashgan bo'lib, mahallalarda istiqomat qiluvchi 200 nafarga yaqin yoshlar hozir 2-chi sektor bosqichida ishtirok qilmoqda. Hozir mana tanlovni ko'ryapmiz. Sektor hududida juda ham iqtidorli yoshlar mavjud bo'lib, bundan juda ham xursand bo'lyapmiz. Ro'yi zaminni alosi go'zal chamanim Xorazm. Har kuni to'y, har kuni bazm. Ma'lumotlarga ko'ra, Urganch tumani hududida jami 37 mingdan ortiq yosh ayni loyihada ishtirok etish uchun ro'yxatdan o'tgan. Biz tasvirga olayotgan 2-chi sektorda esa ko'plab aholi istiqomat qilgani bois, ularning 19537 nafarini yoshlar tashkil etadi. Urganch ixtisoslashtirilgan maqom san'ati maktab-internatida 8-sinf sinfda o'qiyman. Men bolaligimdanoq jo'rat chalib qo'shiq aytishga juda ham qiziqaman. Asosan maqom yo'nalishida ta'lim olyapman. Maqomlarni ham doira usullari bilan chalib o'zim ayta olyapman. Jarayonlarni kuzatar ekanmiz ishtirokchilar bilan birga. Mahalla yetakchilari ham birdek hayajonda. Ular bo'zatovga boradigan yoshlar aynan o'zlarining hududidan chiqishiga umid bog'lashgan. Bizning Hojiboylar mahallasida jami 2122 tana 14-30 yoshlar bo'lib, ushlardan 30 ta nafari yoshlar ovozidan botadan ro'yxatdan o'tishdi. Ishtirok qilish uchun g'olib bo'lgan yoshlarimiz sektor bosqichiga qatnashmoqdalar. Hozirda men ular qatorida o'tirib, juda ham hayajonlanyapman. Tuman bosqichlarida, viloyat bosqichlarida o'tib, Bo'zatov festivaliga borishni orzu qilib turmoqdamiz. Ona diyorimizning turli go'shalarida azal-azaldan baxshichilik va dostonchilik san'at maktablari faoliyat olib borgan. Yurtimizdagi har bir baxshichilik maktabining o'z yo'li, ifoda yo'sini, mahalliy shevadan kelib chiqqan holda so'z boyliklari, xalq ertaklari dostonlarda mujassamlangan. Xususan, bu yo'nalishda Xorazmda ham o'ziga xoslik bor. Baxshichilik yo'nalishidan 16-22 yosh bo'yicha qatnashyapmiz. 2022 yilda ham baxshichilik yo'nalishi bo'yicha qatnashgan edik. Respublikada o'rin ololmay qaytgan edik. Bu yil respublikada o'rin olish niyatimiz bor. Shuning uchun mana sektorga qatnashdik. Natijalar endi e'lon qilinadi. Milliy qadriyatlar va boy tarixiy dostonlarimizning termasini qatnashchilar tomonidan tor va doira yordamida kuyga solib, maromiga yetkazib ijro etishlari necha 100 ming yil ilgari paydo bo'lgan bu maktabning an'analarini mujassam etganidan darak. Kalonda bordur xatlari, tablada arab otlari. O'zi kelib yigitlari adab bilan qolsin deydi. Sharinda bir qiz sizga yo'r o'g'lib yetkazsin deydi. Orzu xolim bayon aylab yoray, yanib mani olsin deydi. Opera yo'nalishidan 23-30 toifasida qatnashdim. Ya'ni shogirdlarim ham qatnashdi. 2022 yilda bo'lib o'tgan Yoshlar ovozi festivalida o'ta olmagandim. 2-chi o'rinni olgandim. Endi xudo xolasa niyatimiz bor. Bu yil respublikaga chiqishga,
oliy o'rinlarni olishga niyat qilganmiz. Bu tanlov yosh ijodkorlar uchun mahoratini oshiradi. Masalan, sahnada o'zining tutishi, qanday ijro qilishi, masalan, so'zlarini qanday aytishi, xullas tajribani oshiradi bu tanlovlar bizlarga. Loyihada bir bor omadini sinagan yosh bo'zatuv sahnasida e'tirof etilishni maqsad qilgani bor gap. Ishtirokchilar orasida tanlovning o'tgan mavsumlarida qatnashganlar ko'p ekan. Ulardan biri Qodir Bergan Omonboyevdir. Yoshlar ovozi festivalida xalqachilik yo'nalishida 3 patir qo'shig'ini kuylab berdim tomoshabinlar ma yaxshi qaradi. Musiqa yo'nalishiga qiziqib kelganman. Hali bu tadbirga birinchi marta qatnashdim. Shuncha ozgina hayajon bo'ldi. Ortadagi jarayonlar har doimgidek qizg'in, navbatini kutib bir-birini qo'llab-quvvatlayotganlar, jonli ijrosini ko'rsatishga shoshayotganlar. Xullas, ijodiy muhitning barchasi e'tiborni tortmay qolmaydi. Loyihaning har doimgidek eng qiyin va kulminatsion nuqtasi bevosita hakamlar hay'atining yakuniy xulosalar beradigan jarayoni hisoblanadi. Boisi, buncha iste'dod orasida munosiblarni tuman bosqichiga ishtirok etishiga yo'llanma berishlari ancha mushkul vazifa edi. Bu estrada yo'nalishi bo'yicha, an'anaviy ijrochilik bo'yicha, xalfa baxsh yo'llari bo'yicha ijrochilik juda zo'r, katta tayyorgarlik bilan bo'lgan. Biz shu hakamlar qaysi biriga ovoz berishga ham hayron bo'lib, lekin juda zo'r o'tdi deb hisoblayman. Bular kelgusida juda zo'r xonada, sozanda bo'lib yetishadi deb o'ylayman. Kutilgan daqiqalar g'oliblar e'lon qilindi. Endilikda bu yoshlarni galdagi sinov kutmoqda. Yo'nalishim an'anaviy xonanda yo'nalishi bo'ldi. 16-22 yosh toifasidan qatnashdim. Raqobatdoshlar zo'r, bu zo'rlarning ichida zo'r bo'lish oson emas. Shu mehnat qilib, ustoz bilan tayyorlanib, nima qilib, xudo xohlasa nasib, respublikada ham birinchi o'rinni olish niyatdamiz. Zo'r yoshlarimiz bor, ajab emas, xudo xohlasa bir yoshlarimizdan ham ustozlarimizning izini bosadigan bir yaxshi san'atkorlar chiqsa ajab emas deb bir xursand bo'ldik. Xudo xohlasa kelajakda bir ustozlarimizni izdoshlari Hajji Hambaltayev, Kamiljon Atanazov, ustozlar Rizmat Jumanazov, Atajon Xudoshkirov, Ortiq Atajonov, xullas hamma ustozlarimiz izdoshlari shu yerda biz ko'zimiz oldida namoyon bo'ldi. Ijaralar ham zo'r. Men hammasini zo'r baho bergan bo'lardim, lekin bu yerda o'rinlar chegaralangan. Iloji bo'lsa shuni ko'rik tanlovi o'tkazib tursak, xudo xolasa yangi ovozlar kashf qilinishi ajab emas. Tanlov tobora qizg'in pallaga kirib bormoqda. Ana shu nuqtalardan biz tafsilotlarni yetkazishda davom etamiz.